Sol ele bileyim bitti, sol ele bitti, ber bileyim. Yaman koktu vardı. Ming bir uzr do'stlar, birinchi kirgandagi zvuki do'zim ham qo'qib ketdim. Bilin. Zvukam slishkin balandda. Kim qo'qib ketdi hozir kirgan paytda musiqasiga. Men to'g'risi Kanada ovozim baland baland bo'lgandi. Все страшные были. Yo, men ne shunaqa bo'ldi. Kommentga qarab o'tirsam, jaraq qildi mana ovozi bilan tikanli basharamni oldida yopishib olgan bilan. Sotib olamiz sразу ketdi. Free spins. Free spins. Yaxshi, yana X. İloji bo'lsa yana X tashlaydi. Yaxshi bermadi, lekin birinchisida. Go. Bizon. Bizon men shunda sanasimi? Biror marta g'alaba qilib chiqa olmadim. Faqat yutqizish bo'yapti. Faqat yutqizish. Nihoy o'zimda. Narvan o'sha yo'ldan bormindi. Bizonga. Ого, блядь, X-таша. Вай, блядь, битты X-таша, ген. Вай, блин, битты X-таша. Вай. Блин, шо за фигня, блядь. X-таша, ген, X-таша, X-таша. Битты X-таша, пой. Битты X. Битты X-таша, пой, ген. Jona bobit tik stashi. Vay dali, kyo takansiz. Bizon bugun ham yutqizdim men. Xuddi shu akkauntni yutqizganman Bizonda. Bizon yuqoya bermayapti menga. Bila har doim yutqizdirmay ketar bor, bitta berishi bor. Bitta berishi bor ta baribir. Bitta kutingdan ayraman deydi.
Esidan chiqardi deb o'ylama, hali arabchaga o'ynab berishing bor, dedi-yu. Uh, bile Unix, 10x. Yutuq kerak bizga, bitta chiroyli yutuq kerak. Chiroyli yutuq kerak bitta. Davay, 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 davay. Bitta mushni yutuq tasha. Dalshi, dalshi, dalshi. Yaxshi emas, yaxshi emas. Tashlayman unda. Vashi 0 bor. Tormoz, tormoz. Slishkin tormoz bor. Oo, yana. Yeah. Yo, man, 8x. Fui bile vaqtda qalqona o'ynadi, qancha? Obshi qancha? Xarosh. Bitta berishi bor dedimmi? Yo, bitta berishi bor baribir dedimmi men? Chiq deysizlar. Sokatayım короче. Bas ya nasıl neymsin? Çotki. Bizon bo'ldi, bizon sizni hurmatingiz uchun o'ynaymiz mana. Bizon menga to'g'risi umuman bermayapti bizon. Lekin shu sizni kommentingiz uchun o'ynaymiz aytdim. Bitta qilsak ham sizni bo'yningizga deydi-yu.